Hozir man mana shu insonlarni, sizlarni ijozatlaring bilan mana shu insonlarni nomlarini tilga olsam. Mamatov Ismat aka, sovxoz. Ashimov Icha, sovxoz. Iranov Murod aka, sovxoz. Murzaxadjayev Odilxon, Второй мост. Kenjabayev Baxtiyor, Eski bozor. Abbosov Mavlonjon, Uchqo'rg'on. Ko'rsatadi ekan, bu yerda odam joyidan zakisdi. Abdurahmonov Azamjon, Uchqo'rg'on. Karimjonov Ismoiljon, Uchqo'rg'on. Matkarimov Rahimjon, Kirpichniy. Mana shu insonlarni nimalar ta'ziyalarida yoki bir marosimlarda bo'lmaganim uchun, ya mana shu insonlarni bir eslab, domladan iltimos qilgan bo'lardim, so'rangan bo'lardim. Mana shu insonlarni haqqiga, qolaversa jamiki o'tgan mo'min musulmonlarning haqqiga, ota bobolarimizni haqqiga bir duo qilib, bir chiroyli tilovat qilib qo'yishlarini. Rahmat kelganlaringga yana bir bor. Rahmat kelganlaringga. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Bir sabab bilan man sportsmenlarimizni eslab o'tishdi ukalarim. Shu ukalarim eslagan yor og'aynilarimiz bor edi. Mana Madamin, bular hammasi biz bilan birga hayot kechirgan, bir klassda o'qiganmiz. Shularni umrlariga eslab qilayotgan ihsonlaringiz dargohida qabul qilsin Alloh. Qilayotgan ishlaringga rivoj bersin. Mana necha yil, necha zamondan beri mana bunday to'planish hech qachon bo'lmagan. Xudoga shukur, aqlli, sog'liqli insonlarimiz bor ekan. Mana dasturxon.